Assalomu alaykum aziz tomoshabin, sizning e'tiboringizda tarixiy dunyo. Xristian dini 4-asrdan german qabilalari orasida ham tarqala boshlaydi. 5-asrning oxirida franklar qiroli Xlodvig xristianlikni qabul qiladi. Angliya va Irlandiya monastirlarida yetishib chiqqan serg'ayrat rohiblar Yevropaning eng chekka joylariga ham borib, aholini xristianlikka o'tkazadilar. Kiyev Rusi va Bulgariya 10-asr oxirlarida Vizantiyadan xristianlikning pravoslav mazhabini qabul qilgan. Rim imperiyasining g'arbiy va sharqiy Rimga bo'linishi cherkovni ham ajralishga olib keldi. Frank qiroli ko'magida 756-yilda Italiyada Rim papalari davlati Papa viloyati tashkil topadi. Vizantiya cherkovi esa avvaldan davlatga bo'ysunuvchi Konstantinopol patriarxi boshqaradigan diniy tashkilotga aylanadi. Sharqiy Yevropada bolgarlarni cho'qintirishdagi raqobat xristian cherkovini rasman g'arbiy katolik va sharqiy pravoslav sof din chin e'tiqod cherkovlariga bo'linishiga olib keldi. 11-asr o'rtalaridan boshlab Rim katolik va Yunon pravoslav cherkovlari mustaqil faoliyat olib bormoqda. G'arbda cherkov vazlari lotincha, sharqda esa yunon tilida olib borilgan. Katolik cherkovi barcha ruhoniylarga uylanishni taqiqlasa, pravoslavlarda faqat rohiblar oila qurmagan. Yevropada 5-asrda boshlangan yer egaligi munosabatlariga o'tish jarayonidan cherkov ham chetda qolmaydi. Ekinzorlarning 3dan 1 ibodatxona va monastirlar qo'lida to'planadi. Davlat soliqlaridan ozod etilgan bu yerlarda cherkovdan ijaraga yer olgan 100 minglab qaram dehqonlar mehnat qilganlar. Undan tashqari xristian cherkovi aholidan ushir solig'ini undirgan. Aholi shuningdek bolani cho'qintirganda, nikohdan o'tganida, marhumga ta'ziya marosimi o'tkazganda va boshqa odamlar uchun ham pul to'lagan. Cherkovga tushadigan daromadning talay qismi Rim papasi xazinasiga yuborilgan. Ulardan tashqari katolik cherkovi indulgensiya, gunohlardan kechish yorliqlarini sotish hisobiga ham boyigan. Yevropada cherkov davlatning muhim tashkilotiga aylanib, uning siyosiy va iqtisodiy faoliyatiga aralashgan. Sud vazifasini ham bajargan. Cherkov qo'llagan jazoning eng og'iri interdikt mamlakatda ibodat va marosimlarning vaqtinchalik taqiqlanishi bo'lgan. Innokentiy 3 papaligi davrida katolik cherkovi o'z qudrati cho'qqisiga erishadi. Papaning oy o'z yog'dusini quyoshdan olganidek, qirol hokimiyati o'z jilosini papalikdan oladi degan so'zlari amalda qo'llaniladi. Rim papasi german, fransuz va ingliz kundorlarini interdikt orqali tavba tazarru qildiradi. Aholiga o'z hukmini o'tkazishda papa rohiblarga tayangan. Yevropada monastirlar 4-asrda tashkil etilgan. Rohiblar toat ibodatdan bo'sh paytlarida xattotlik bilan shug'ullanganlar. Ayrimlari esa monastir qochidagi maktablarda bolalarni o'qitganlar. Cherkov va uning ta'limotiga qarshi kishilar yeretiklar deb nomlangan. Bunday kishilar cherkovning boyliklari, hashamatli udum marosimlariga qarshi chiqib, sodda cherkov g'oyasi tarafdori bo'lishgan. Yeretiklarga qarshi kurashish uchun cherkov sudi, inkvizitsiya tuziladi. Xristian cherkov dushmanlarini izlab topish va jazolash bilan shug'ullanadigan inkvizitsiya papa Grigoriy 9 davrida o'z qudratining cho'qqisiga erishgan. Inkvizitsiya faoliyati Ispaniyada ayniqsa keng tus oladi. Bundan mahkum etilganlarni gulxanda yondirish, outdev, portugalcha e'tiqod yoki din ishi ham qo'llaniladi.